Betayin farzand. Man bu pulni nafslaringga ishlatlaring. Bolalarim, sizlarni bugun yig'ishimdan sabab insonning yoshi katta bo'lgandan keyin ko'p narsalarni o'ylab qolarkanda. 5 kunligim bormi yo'qmi, ayiqqan terganimni go'rimga olib ketarmidim. Ko'zim ochiqligida shu pullarni sallaga bo'lib beray degandim. Adi, akalarimni bilmadimu, lekin man bu pulni ololmayman. Mani duo qilib tursangiz bo'ldi. Man uchun eng katta boylik shu. Shu gapingga ham katta rahmat. Hammang doim duoyimdasanlar. Mamitda 60 ming pul, 20 mingdan ajratib qo'yganman. Ha, bizneslaringni yanada yaxshilab olarsanlar. Ha, aytgancha, qaysi birlaringni ishing zo'r bo'lib ketsa, shu hovli o'shanga qoladi. Pulni mashinaga qo'yib qo'ydingmi? Ha. Sardor, bu 40 mingni aniq qo'yib berib aylantirib olsa, bir oyda 50 ming qilib olamiz. Samosa bo'y shunaqa qilamiz. Doningni qarang, sal qoldi kalla qo'yishiga. Patsan, u bilasan, u 20 mingni ham hali bir tin chirtin qilsa kerak. Yur, Sardor, ish qilaylik. Doniyor bolam, sanmisan? Ha, ada, manman. Ha, o'g'lim, yaxshimisan? Ha, sen ham akalaringga qo'shilolmading-da. Uchta aka-uka bo'lib biznes qilib yurardilaring. Akalaring deysizmi? Ular Hozir mana shu mashinaliginga man qara, yuragim tortmadi. Qanaqa qilib hujjatni ko'rib olmading? A, bu soxta ekan-u. Bor butimiz ham, adam bergan pul ham ketdi. Botir aka, bo'lar ish bo'ldi. Undan ko'ra hozir Doningni oldiga boraylik, bu yechimi bordir. Mayli, adi. Uni buni qo'ying. Mana bu menga bergan pulingiz. Adi, onajonim o'tganlaridan keyin butun umringizni bizaga bag'ishlab yubordingiz. Birinchi halol ishlab topgan oyligimdan sizga umra safariga yo'llanma oluvdim. Oluvdim dimman. Oluvdik. To'g'rimi, aka? Kiring, aka. Assalomu alaykum, aka. Assalomu alaykum. Kattakon rahmat, bolalarim. Juda ham xursand qildinglar. Bitta narsani hech qachon unutmanglar. Bittasini sindirsa bo'ladi, ikkitasini sindirsa bo'ladi, uchtasini hech qachon sindirib bo'lmaydi. Ilohi omin. Ikki dunyolaring aziz bo'lsin. Alloh. Sizning otangiz hayot va siz ham otangizga shu ishni qilgan bo'larmidingiz? Kim haq, aka yoki uka?